Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ala Resulillah. Amma ba'd. Xo'p, yangi darsimizni ham jonli muloqotlarga bog'lashlikni niyat qildik. Bu darsimizni bugun inshaalloh robbil alamin 3-sini o'tamiz. Muqaddima va kirish, kirishda bir ikkita fikrlar o'tdi. Endi darsning davomini sizlar bilan birgalikda o'rganamiz. Dars Sheyx Alloma Muhammad Avoma Hafizahullohning Hujjiyatu af'ali Rasulillah sallallohu alayhi vasallam. Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning fe'llarining hujjatligi to'g'risida. Usuliy hadis ma'nosida yoki u zotning ismatlari, ya'ni gunohsiz ekanliklari, xato va kamchiliklardan ahli sunna va jamoaning mavqifi to'g'risida gaplashayotgan edik. Sizlarni ham sherik qilaylik dedik. İnşallah Rabbil Alamin. Bugün 3. ders. Kim okuydu? Yani 3 tamamdan mı? Tamamdan kimdir okusun? Bismillahirrahmanirrahim. Velakin ma huvadan. Velakin ma huve mevkifu l'ulemai usuliyyine min hazel iktidai iktidai selameti min kulli harimin lil ismeti ve iktidai selali Ha, bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ala Resulillah ve ba'd. Lekin mavzularını gaplashib kelib turib, o'sha harimun dediga harim, havarimlar. Payg'ambar alayhissalotu vassalomni xossatan va boshqa payg'ambarlarni umumiy ma'noda gunohdan pok, xatodan pok ekanliklari va shu bilan birga doim to'g'rilanib turadigan zot. To'g'ri Alloh taolo tomonidan vahiy orqali to'g'ri yo'lga soptiriladigan zot ekanligi to'g'risida usuliy ulamolarning mavqiflari nima? Mana shu ma'noda. Masalan, xato gunohlar to'g'risida va to'g'rilanibdi to'g'risida usuliylar, usuliy aqida fani mutaxassislari. Kalomchilar ham aqida fanining mutaxassislari, faqat ular ya'ni aqidaga falsafiy nazar bilan hujum qilganlarga qarshi muxolif turgan odamlar, mutakallimlar. Usuliylar usulni, aqidani bahs qilgan, usulini ichiga hammasi ham kirib ketaveradi. Usul aqida borasida, tafsir borasida, fiqh borasida usullar bo'linib ketaveradi. Lekin bu joyda, demak, aqida masalasidagi mutaxassis ulamolarning bu borada mavqiflari qanaqa deb savol qo'yibdilar. Xo'p, أقول في الجواب عن الاقتضاء الأول. برينچه تقاضادن جوابنا ايتمان ديپلر. يعني پاکلیك اسمتن گناه و نسیان یا که خطا قاقلی شنگوشگن نرسالر پیغمبرلرگه نسبت بیرلده مه بیرلمیده مه اصولیلر قنده گپرشگن خب إنا للأصوليين وللكلاميين كلاميين منهم خاصة بحوثا طويلة حول وقوع خوارم العصمة أي الذنوب الكبائر والصغائر من الأنبياء عليهم الصلاة والسلام عمدا وسهوا قبل النبوة وبعدها. خب. عند أصوليلر نين خاصة بمعنى ده كلامچيلر نين متكلملر نين موقفلر توغرسو ده أيت يبتلر كي من شون ده جواب بيرمن. خاصة كلامچيلر بمعنى ده أصوليلر هم جدا كوب bahsni cho'zishgan. Bahs juda ko'p bo'lgan. Bu borada har birta usuliy yoki kalomchining kitoblariga qarasangiz, Ismatul Anbiyo deb bob ajratib juda ko'p gapirishgan. O'sha havorimul isma, ismatni halol yetkazuvchi, ya'ni gunohdan poklik nisbatini payg'ambarga berishda mana bu ish gunoh sanaladi deyilsa, payg'ambarga nisbat qanaqa beriladi uni? Chunki ba'zi hodisalar bo'lganda bizga nisbatan gunoh sanaladi u, lekin payg'ambarga nisbatan u qanday sanaladi? Buni rosa bahs qilishgan. Ya'ni gunohlar kaboir bo'lsin, sag'oir kichkina bo'lsin, farqi yo'q. Payg'ambar alayhi salatu vasallamdan bo'lgan, qasddan bo'lgan yoki esdan chiqarib vaziyatida bo'lgan yoki payg'ambarlikdan oldin bo'lgan yoki payg'ambarlikdan
keyin bo'lgan. Aha. Mana shu payg'ambarlardan, ya'ni payg'ambarlarga nisbatan ismat, gunohsizlikni sobitligi aqliy ma'noda sobitmi yoki naqliymi? Rivoyat jihatidan keldim bizga yoki aql bilan buni solishtirib ko'rdikmi? Xo'p. Ha. Va yuhkamuna fi zalika aqwalan mustankiratan li ba'di man inqarada min al-firaqid dallati. Xo'p. Va yatatawiluna fi zalika hatta inna al-imam al-Fakhr ar-Razi rahimahullah wa huwa kalamiyyun usuliyyun afrada kitaban khassan sammahu 'ismat al-anbiya' wa huwa matbu'un. Wa iftaradu ka'adatihim fi al-mutawwalat fardiyyatin لا حاجة إليها الآن لا في المختصرات ولا في المطولات. خب يحكون أقلار كم زاد يقول ذلك أنا. يحكون. حكا يحكون أنا. يحكون أيدا شو قال دبتوه؟ دمك. ببارة يعني أداش كم فرقلار؟ turli xil jamoalar bor, mu'tazilalar, jahmiyalar, xashaviyalar, karromiyalar, bir qancha jamoalar bu borada, ya'ni nabiy sallallohu alayhi va sallamlarga nisbatan beriladigan o'shnaqangi ismatga halol yetkazuvchi narsalar to'g'risida ko'p narsalarni, ya'ni notanish munkar narsalarni zikr qilishgan. Ular bu borada juda ko'p gapni ko'paytirishgan. Hatto deyaptilar, bu yerda Imom Roziyga nisbatan ta'na yo'q, lekin Imom Roziyni zikr qilishdan orqasidan rahimahulloh deyaptilar. Bu kishi kalomiy va usuliy. Bu kishi nimaga zikr qilinyapti? Bu kishi o'shnaqangi ismat to'g'risida gap ko'payib ketganligi uchun atrofda payg'ambarlarni ismatiga nisbatan ta'na gapi ko'payib ketganligi uchun ularga qarshi alohida kitob yozdilar. Afroda kitoban xossan sambahu ismatal anbiya. Payg'ambarlarning gunohsizligi ma'sumiyati to'g'risida alohida nomlab kitob yozdilar. Bu kitob matbu tab qilingan. Waftaradu ka'adatihim fil mutawwalat. O'zi narigi jamoa, adashgan jamoalar o'sha o'zlarini odatlariga ko'ra, ya'ni ko'p gapni uzaytirish ma'nosida, ya'ni payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam va boshqa payg'ambarlarga gunohlarni faraz qilishgan, nisbat berishgan, ya'ni u kishiga yuklashgan. Ular muxtasar yoki ko'p bo'lsin, uni hozir zikr qilishimizga ehtiyoj yo'q. Alohida ularni zikr qilib raddiyasini berishga ehtiyoj yo'q, ya'ni. Xo'p. Va qala nassan bi turihi min kalamil allamati shayxi Muhammad Bakhit al-Muti'i rahimahulloh fi hashiyatihi ala nihayati as-sul lil isnawi wa asluhu lil mahalli. Lil mahalli ala jam' al-jawami'i بحاشية البناني وغيره وقد أبدى الشيخ تشكيه من هذه الأقوال التي حكاها الإسنوي فماذا يقول فيما حكاه الرازي؟ قال رحمه الله. خب خب علامة خب شيخ محمد بخيت المطيعي رحمه الله بكشي أزم الزمانة مزده أتكن أتكن أصر بأتكن أدام برمي توقز 35 يلد من جوافة طبيان 1800 nechida tug'ilgan. O'zi Muti'i asli Qati'i bo'lgan. Qata'a bilan qof bilan bu kishi yaxshi niyat bilan qofga mimga o'zgartirgan, o'zi o'zgartirgan. O'zi Malikiylardan bo'lgan bu kishi, Malikiylardan Hanafi bo'lgan yagona zotlardan biri. Oldin Maliki bo'lgan, ya'ni nodir shaxslardan. Keyin Hanafiylikka o'tgan, Malikiylikni ham juda chuqur o'zlashtirgan. Nimaga bu kishini haqida to'xtalyapman? Qolgan musannifla keladi-yu, kim tarjimon? Sizda? Sizga yuklaymiz, qolganlar qilyapti lekin. Musanniflarning hammasini o'rganinglar, qidirib topinglar. Qisqa bo'lsa ham, hozir men aytganim singari, masalan, Muti'i asli Qati'i bo'lgan bu kishi, nomini o'zgartirgan Muti'i qilib, zamonasida kuchli allomalardan bo'lgan, Malikiylarni ishonchli odamlaridan. Bu kishi nihoyatu su'ulga yozgan xoshiyalarida Isnaviyni xoshiyasi. Isnaviy 1300-yillar odami bu kishi. Shofiylardan usuliy bu odam o'sha zamonning, ya'ni mubtadiylariga qarshi turgan zotlardan. Bu kishi nihoyatu su'uliga xoshiyalarida
Matn aslida mahalliyniki. Mahalliy kim edi? Jaloliddin al-Mahalliy, Suyutiyni sheriklari. Bu kishi Jam'ul Javomiyga yozgan sharhlari bor. Jam'ul Javomiy kimiki? Al-Jam'ul Kabir asli bu kitobni nomi. Asli shu kitob Suyutiyniki. U mahalliy buni sharhini yozganlar. Agar adashmagan bo'lsam. Xoshiyati Bannani bilan birga kelgan ekan. Vog'oyrihi boshqasi. Endi shayx Bahid Muti'i aytibdilarki, oldin o'sha Isnaviyni hikoya qilgan so'zlarini ichida Rozi bu hikoyani nimaga bu hikoyani keltirdi? Ya'ni uzun gaplar nima uchun keltirdi? Qadimgi ulamolarda shunaqa holat bo'lgan. Masalan, oldingi salafni gapini tasdiq qilaylik, raddiya bermaylik degan bir jamoa ham bo'lgan. Nimaga desa, raddiya berayotganingizda ularni ham gapini zikr qilish kerak-ku. O'sha zikr qilishlikni ko'pchilik shikoyat qilgan. Chunki ularni gapini qaytarishni ham yoqtirmagan ko'pchilik. O'sha ma'noga biroz ishora qilib ketyaptilar. Qola rahimahulloh. Xo'p, Muhammad Bahid al-Muti'i aytibdilar, xo'p. Kalomiylar buni ichida ko'proq adashgan toifalar ham bizdagilar unga javob qaytarishda gapni uzatishligi haqida ham. خب والحق في هذا ما قاله صاحب جمع الجوامع والجلال المحلي عليه من أن الأنبياء عليهم الصلاة والسلام معصومون لا يصدر عنهم ذنب أصلا لا كبيرة ولا صغيرة لا عمدا ولا سهوا وفاقا للأستاذ أبي إسحاق الإسفرايني وأبي الفتح الشهرستاني والقاضي عياض والشيخ الإمام والدي والدين صاحب جمع الجوامع لكرامتهم على الله تعالى عن أن يصدر منهم ذنب والمراد كما قال العطار أنه لا يصدر منهم ذنب ولو قبل النبوة وتسميته حينئذ ذنبا مجاز إذ لا حكم قبل الشرع ولا يشكل عليه ما وقع له صلى الله عليه وسلم من نحو تسليمه سهوا من ركعتين Urbaiyyati. Xo'p. Xo'p, aytayaptilar, al-haq, umumiy gaplarni keltirayaptilar-ki, haqiqiy gap bu, deyaptilar. Fi hadha maqolahu sohib jam'ul javomiy. Jam'ul javobining sohibini gapi bu ma'noda haq. Va Jaloliddin Suyutiyni yo Jaloliddin Mahalliyni shu ma'noga to'xtaganlari. Wal Jaloliddin al-Mahalliy alayhida shu gapni ustidalar. Shu haq. U qaysi gapidi? Anbiyo alayhimussalomlar ma'sumdirlar. La yasturu anhum zambun aslan. Ulardan hech qachon gunoh sodir bo'lmaydi. Gunoh sodir bo'lmasligi shu yetarli gap. Mana bu gunoh edi, buni bundoq qilamiz demasdan haqqi gap shu, deyaptilar. La kabiratun va la sagira. Ularda kabira ham bo'lmaydi, sagira ham bo'lmaydi. Qasddan ham qilishmaydi, sahvan ham qilishmaydi. Haq gap shu. Bu gap ustoz Abu Ishoq Isfaroyiniga muvofiq. Bu kishi ham Shofiiylardan, Isfaroyinini Ash'ariy mazhabini musahhihlari bor. Boqilloniy, Abu Ibn Furoq degan katta-katta zotlar bor. Shuni shogirdi bu kishi. Isfaroyini, bu kishi Abbosiylar davridagi inson. Ash'ariy mazhabini Jabal zotlaridan. Bu kishi ham shu gapni aytayaptilar. Shu joyda bir narsani aytib ketish kerak. Ya'ni biz hali savol berdingiz-ku? Aqida masalasidagi turlilik. Ash'ariy va Maturidiylarni tarixdagi manbalarini agar bugungi kundagi ba'zi o'zini bilmagan odamlarga ishonib yo'q deydigan bo'lsak, juda katta madrasani qulatib yuborish kerak bo'ladi. Bu zotlar Isfiroyiniylar. O'z zamonisida Mu'tazilalarni, Jabriylarni, Hashaviylarni tiz cho'ktirgan odamlar. Agar bularni madrasasini, bularni maktubotlarini matbu qilmasdan voz kechiladigan bo'lsa, juda katta madrasa voz kechiladi. Ozgina 100 yil buyog'ida endi o'sha bugungi kunda o'zini salafiy deyotgan bir hovuch odam ahli sunnani hamma manbasini, ya'ni ifoda qila olmaydi. Ularga ergashib ummat to'la to'kis dinini yasha olmaydi. Ularda tor doira, o'sha tor doira juda katta madrasaga ta'na toshini otyapti. Men buni aytayotganim, nomini tarjimada qidirib topinglar, kitoblarini iloji bo'lsa ilova qilib sinovga qilamiz. Tushunarlimi? Bu odamlar juda katta odamlar.
Abul Fath Shahristoni ham shu gapda, Qozi Iyos ham shu gapni gapirgan. Ya'ni ash'ariylarga tuhmatni eshitdik. Ba'zilar aytayaptiki, ash'ariy maturidiylar naqlga suyanmaydi, aqlga suyanadi deyapti. Bu gapni dalilini keltirganda o'zini fikrini aytayapti. O'zini fikrini ash'ariylarni ya'ni mudofaa qiladigan oldida odam yo'q. Ash'ariylarni yomonlayapti, yomonlayapti-da, dalilni to'chni topolmagandan keyin mana bularni gapiga o'xshagan gapni deyapti. Mu'tazilalardan nima? Abdul Jabbor qozi mana bu gapni gapirgan o'xshaydi deb tasavvurida yomonlab ketyapti. Abdul Jabbor qozi mu'tazilalarni qozisini aytgan gapi ash'ariylarga nisbat berib ketyapti. Juda ham nomardlik qilyapti shu ishni qilayotganlar. Tarixda ma'lum Mu'tazilalar bilan jang qilgan, jadal qilgan, maydonda kitob-kitob bahs-mabahs, raddiya-raddiya qilgan kim o'zi? Ash'ariy Maturidiylar. Doim Mu'tazilalar aytganki, Ahli Sunna bunday deydi, biz bunday deymiz degan. Ahli Sunna deganda Maturidiy Ash'ariyni aytgan. Tarix mobaynida bu gapni gapirishgan. Bugungi kundagi insofsizlar Mu'tazilalar bilan Maturidiylar Ash'ariylarni bitta sinfda zikr qilyapti. Unda tarixdagi shuncha urush qayerga ketadi? Nimani talashgan unda? Bir xil bo'lishsa. Anaqani mutanabbiyni bir she'ri bor. Nima degan? Laqad ta'ibu qawlan sahihan va afatuhu min al-fahmi saqimi. Boshqa sal boshqacha aloqada. Shunaqa degan. Ya'ni bir qovulni, bir to'g'ri gapni ayblashadi. Bu xato, bu xato deyishadi. Yaxshilab tekshirsangiz, xato deyotganning tushunchasida muammo bor. Bu gap xato bo'lmaydi o'zi. Uni sizga tushuntirmoqchi bo'layotgan odamni fahmida xato bor. O'zi fahmini mezon qilib olgan, to'g'ri gapni xato deydi. Imom Maturidiyni xato deyish uchun mudofaa qiladigan odam bilan yonma-yon turish kerak. O'zicha tasavvur qilib Imom Maturidiy shunaqa degan, mana qaranglar deb Mu'tazilalardan dalil qilib ikkita narsani bir-biriga xamir qilib yopishtiryapti. Shuni o'rdi kelganda aytib ketyapman. Demak, bu gap bu zot, ya'ni kim ekan? Imom Ash'ariyning musahhihlari bo'lgan, mulahhisi bo'lgan Boqilloniyning shogirdi, Ibn Furokning shogirdlari bo'ladi. Bizda Imom Maturidiyni musahhihi kim? Abul Mu'in Nasafiylar. Nasafiylarni shogirdlariga o'xshagan zotlar bo'ladi. Qozi Iyos, Shayx Imom Vali, sohibi Jam'ul Javomiy, Imom Suyutiyni o'g'illari ham shu gapni tepasidalar. Gap nima? Nima uchun ularda birorta gunoh sodir bo'lmaydi? Chunki likaramatikum alallohi ta'ala an yastura minhum zambun. Ularni Alloh taolo o'zi ehtirom qilib qo'ygan. Qur'oni Karimda ijtabo ham keladi. Ha? Alloh taolo ularni alohida saqlab olgan, ya'ni tanlab olgan. Val murod kama qolal attor annahu la yasturu minhum zambun wala qabla nubuwati. Attorni ham gapi shunga ko'raki, payg'ambarlardan gunoh sodir bo'lmaydi. Agarchi payg'ambarlikdan oldin ham nubuvat kelmasdan oldin ham payg'ambarlardan gunoh sodir tasavvur qilinmaydi, bo'lmaydi. Agar Qur'onda yoki hadisda gunoh lafzi payg'ambarlarga nisbatan kelgan bo'lsa, nima bo'ladi u? Majoz bo'ladi. Tasmiyatuhu hina izin zamban majaz. Zamb deb nomlanishligi majoz sifatida bo'ladi. Ya'ni haqiqiy ma'nodagi gunoh emas u. Boshqalarga umumiy ma'noda ishlatiladigan. Inna fatahna laka fathan mubina. Davomi nima edi? Liyaghfira laka Allohu ma taqaddama min zambika va ma ta'akhkhar. Zambika deyapti payg'ambarimizga. Zohirni olsa, hashaviylar shuni payg'ambarga nisbatan gunoh degan. Qadimda ham degan, hozirgi kunda hashaviylar bilan yaxshilab gaplashsangiz, payg'ambarlarda gunoh sodir bo'lgan deydi. Biz aytamizki, yo'q, bu majoz bo'ldi. Har bitta odamga ishlatilgan yoki har bitta mavqifga ishlatilgan lug'at bir xil ma'noda ishlatilmaydi. Masalan, va makaru va makaralloh. Makara kalimasi Allohga ham ularga ham ishlatilyapti. Bir xil ishlatilmaydi. Kofirlarga nisbatan makr haqiqiy ma'noda ishlatiladi. Allohga nisbatan makrga yetarli javob sifatida ishlatiladi. Wa hammat bihi wa hamma biha. Yusuf alayhi salatu vasallamga ham hamma kalimasi ishlatilgan. Ani xotinga nisbatan ham hammat ishlatilgan. Hammat u o'sha azizni xotiniga nisbatan nimaga ishlatiladi? Zinoga ishlatiladi. Ya'ni zinoga qasd qildi u.
zinoni xohladi bo'ladi. Yusuf alayhissalomga va hamma bihadan murod zinodan qochishni xohladi. Bir xil fe'l, lekin muqtazoi holiga ko'ra ishlatiladi. Xuddi shunsinga dedi. Dam payg'ambarlarga ishlatilsa nima bo'lar ekan? Majoz bo'ladi. Izla hukmi qabla shar'a. Zotan deyapti, shariat kelmasdan oldin hukm bo'lmaydi. Bu qoida ajoyib. Biz hozir sunnatni o'rganyapmiz o'zi. Sunnat inkorchilarini bugungi kunda dahriylardan, missionerlardan, har turli odamlardan olgan usuli bor. U usulda aytishadiki, odam alayhissalotu vassalomni Alloh taolo yaratdi. Momo havo onamizni uni qovurg'asidan yaratdi. Sahih hadislar bor-a? Imom Buxoriyda hadis bor, Muslimda hadis bor, sunanlarda bor. Bu hadislarni inkor qilib, u nima deydi? Sunnat inkorchilari bo'lishi mumkin emas deydi. Ulardan tug'ilgan bolalar qanaqa qilib nikohlangan deydi. Hozir tarqiyapti shu gapni. Ha? Mana shu gapga eng katta javoblardan, ya'ni bir qancha javoblar bor, bittasi mana shu. Idla hukma qabla shar. Qonun joriy bo'lmasdan oldin hukm joriy bo'lmaydi. Tushundingizmi? Oldin qonun joriy bo'lish kerak. Mana bu narsa harom degan qonun joriy bo'lsa, keyin unga nisbatan hukm joriy bo'ladi. Endi shu joyda biz mutazilalardan farq qilamiz. Mutazilalar jismning tabiati o'ziga xos deydi. Biz aytamizki, jismning tabiati Alloh bergan qonuniyatga xos deymiz. Alloh qonunni bermasa, u jism tabiatan o'zini shaklini tuzata olmaydi. Masalan, olov yondiradimi, yondirmaydimi? Alloh izn bersa yondiradi. Allohning bergan izni bilan yondiradi. Alloh bergan tabiat bilan yondiradi. Chunki agar o'zida yondirish xususiyati bo'lsa, hamma narsani yondirish kerak edi. U yondira olmaydigan narsalar ham bor. Shuning uchun Qur'oni Karimda Ibrohim alayhissalotu vassalom olovga tashalganda yanar kuni bardan va salaman ala Ibrohim deganda yondirmadi. Mana bu bizning aqidamiz. Mu'tazilalar nima deydi? Olovning tabiati o'ziga xos deydi. U o'zi yondiradi deydi. Xuddi shunisingari bir narsani yaxshi yoki yomon deyish o'sha tabiatga bog'liq emas. Alloh qo'ygan shariatga bog'liq. Masalan, emizikli bolani emizgan onasiga aloqador bo'lgan o'g'il qizlarga aka singil bo'lishligi shar'an bu. To'g'rimi? Lekin tabiatan buni ko'pchilik tan olmaydi. Nima bo'lib emsa deydi. Nikohlab qo'yaveradi ularni. Uni biz nima yuzasidan harom deymiz, aka-uka deymiz? Shariat yuzasidan. Xuddi shunsingari Alloh taolo odam alayhissalomni yaratganda qobla shar shariat joriy qilmagan hali. Ya'ni yuqoridagi akasi bilan u ikkinchi, uchinchi pokoleniyadagi singlisini nikohlanish shar'an joiz bo'lgan. Shar'an joiz bo'lgan, uni harom degan hukm bo'lmagan u paytda. Chunki shu zarurat Alloh taolo shuni xohladi, shu iroda bilan ketdi. Bitta insondan tarqatdi. Mana bu bizning javobimiz. Bundan boshqa hammasi ehtimoliy farazlar. Odamdan oldin odam yaralgan, undan oldin boshqa zamon bo'lgan. Buni bizda ham ba'zi odamlar gapirgan, hashaviylar gapirgan asosan. Zamon jinsiyat borki, mana mana shu jismni o'zi qadim degan hashaviylar. Jism qadim, Alloh bilan birga bu ham qadim deyshgan. Hatto Ibn Taymiyaga ham nisbat beriladi shuni. Qiziq aqida deydi ba'zilar uni. Ya'ni zamon oldin ham zamon bo'lgan, oldin ham bir davr bo'lgan degan gaplar. Buni o'zini kitoblarida bor. 5 ga yaqin kitobida Imom Suyuti. Suyuti juda katta tashashganlar Ibn Taymiya bilan. Raddiya berganlar, juda ko'p kitoblarni nomma nom keltirganlar. Falon joyda, falon joyda keltirdi degan. O'shani bilishimiz kerak. Demak, bu nima deya demoqchilar? Nubuvvat hali kelmasdan oldin shariat joriy bo'lmayapti-yu. Qilingan xato gunohga nisbat berilmaydi. Tushundingizmi? Chunki hali shariat kelmadi. Payg'ambar kelib buni gunoh deb aytmadi. Aytmaganligi uchun nima bo'ladi? Что не запрещается, то разрешается degan qoida bor. Bu o'rislar buni qilib oldi. Bizning shariatda nima? Nima man qilinmasa u joizdir. Al aslu fil ashiya al ibahatu. Mana shuni aytibdi. La yushakkal demaymizmi shuni? ما وقع له صلى الله عليه وسلم من وحي تسليمه سهوا من ركعتين من الرباعيه payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallam 4 rakatlik namozning 2 rakatida salom berib olganlar namozda mana shuni aytibdilar shunga o'xshagan narsa agar 4 rakatlik namozda qasddan salom berib olsa nima shar'an harom
Nabi sallallohu alayhi vasallamdan sahvan bo'lgan bu. Qasddan qilmaganlar. Deyaptilar. Endi, ha o'qing davomini. فقد أجيب عنه بأن محل الكلام حيث لا يترتب على الوقوع سهوا تشريع أما ما يترتب عليه ذلك فيجوز وقريب منه أن المعصوم منه السهو الشيطاني لا الرحماني هذا يؤخذ منهما أي السبكي والمحلي ومن العطاء خوف نبي صلى الله عليه وسلم دان sahvan voqi bo'lgan narsa, xo'p, tashri' tartibidan bo'lmaydi. Ya'ni Nabiy sallallohu alayhi vasallam bir narsani sahvan insoniy jihatdan esdan chiqarib qilib qo'ygan bo'lsalar, u shariat bo'lib qolmaydi. 4 rakatlik namozda sahvan salom berib yuborgan bo'lsalar, 2 rakatga aylanib qolmaydi u. Agar qasddan bo'lsa, u nima bo'ladi? Yo, bizga nisbatan harom bo'ladi, lekin agar payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam u narsani to'g'ri qasddan qilgan bo'lsalar, u shariat bo'layotgan bo'ladi. Biz qasddan qilsak harom, chunki bizga vahiy kelmayapti. Payg'ambarimizga qasddan bir narsani o'zgartirish bo'lsa nima bo'ladi? Shariat bo'layapti u. Sahvan qilsalar shariat bo'lmaydi u. Insoniy jihatdan bo'ladi. Xo'p. Annal ma'sum minhu sahu shaytoni. Endi ma'sumdan bo'ladigan sahu shaytoni lar rahmoni rahmoni bo'lmaydi. Ya'ni ma'sum odamga nisbatan sahvan bo'lgan narsa rahmoni bo'lmaganligi uchun shariat hozir bo'lmayapti-yu, uni shaytoni deyiladi. Shaytoni bir adash bo'ldi deyiladi. Xuddi shunga kada yu'xadu minhuma, xuddi mana shu gap Imom Subki va Mahalliydan ham olinadi va Attordan ham olinadi. Bularni ha tanqidam qiladilar bu kishi. Xo'p, chunki gap cho'zilib ketyapti-da. Xo'p, o'qing. Boshqa kishi o'qing. Bismillah. Bismillah. Wa min hadha ta'allama ma fi jawazu zallati fil kaba'iri was saghairi ba'da an-nubuwati wa qablaha. Qablaha. قبلها والزلة هي أن يقصد أن يقصد أن يقصد قبل المباح فعل المباح فعل المباح فيلزم أمر يكون معصية لو صدر عنده كوكز موسى الرجل القبطي حين أخذ إسرائيليا ليحمل عليه حطبه إلى حطبه إلى مطبخي فرعون خب ومن هذا من شندن بلندي كي من شا أقوال لار برچسي يعني إسنبي خكاية قلقان أقوال لاردن شو بلندي نعم حنفي لار شافعي لار برچلار بالاتفاق أي تشادي كي كبائر و سغائر نبوتتن أولدن خم كيين خم zallat voqi bo'ladi. Zallat qoqilish bu. Qoqilish voqi bo'ladi. Zallat nima? Hiya an yaqsuda fi'lal mubahi. Muboh fe'lni qasd qilish. Fa yalzamu amrun yakunu ma'siyatan law sadara amdan. Ya'ni zallat agar qasddan qilinsa gunohga nisbat bo'ladi u. Gunoh deb qilinadi qasddan qilinsa. Xuddi masalan Musa alayhissalotu vassalomni Isroiliy odam bilan Misrda janjal to'polon bo'lib urushib turgan paytlarida bir mush urganlari to'g'risida hodisa. U Fir'avnni novvoyi edi yoki oshpazi edi u. O'tin ko'tarib ketayotgandi. Va kana yata'abba keldiga shatga. Xo'p, o'qing. Va kana yata'abba alayhi taxtasona فاستغاث الإسرائيلي بموسى فنحى قبطية عما كان عليه فلم ينتهي فوكز موسى القبطية لا يريد قتلها لكنه مات فلازم من ذلك القتل وهو معصية لو كان عمدا
وحيث لم يكن عمدا فليس معصية لا كبيرة ولا صغيرة. خب موسى عليه السلام yuz o'girib ketayotdilar. Ikkita odam janjallashib turgan edi. Shunda Isroillik, Bani Isroillik odam Musodan yordam so'radi. Musa alayhissalomdan. Shunda Musa alayhissalom Qibtiyga va to'xta dedilar. Urushmasan bu bilan dedilar. U to'xtagani yo'q. Shunda Qibtiyni bitta urdilar, o'lib qoldi. La yuridi qatlahu. Uni o'ldirishni xohlamagandilar. Lekin o'lib qoldi u. Bitta turtib oldilar, bo'ldi. Uxladi. Endi qatl lozim bo'ldi. O'ldirib qo'ydilar. Bu asli odam o'ldirish nima? Gunoh, ma'siyat. Agar u qasddan bo'lsa. Qasddan bo'lsa. Endi haythu lam yakun amdan, demak bu jihatdan Musa alayhisalom qasddan o'ldirgan bo'lishi mumkin emas. Payg'ambar qasddan gunoh qiladigan zot emas. Falaysa ma'siyat, demak gunoh hisoblanmaydi. U kishiga kabira ham, sag'ira ham gunoh hisoblanmaydi. Bal o'qing. بل نقل أن القبطي قال لموسى بل نقل أن القبطي قال لموسى لقد هممت أن أحمل عليك وكذا هو موسى عليه السلام وعلى كل حال فقالوا إن الزلة تقترن زلة شو زلة تقترن بالتنبه من الفاعل أو من الله تعالى بوحي لئلا يقتدى بها فيها بالرسول خب دمك boshqa zavoati ham bor shuni quvvatlash uchun, ya'ni qasddan bo'lmaganligini quvvatlash uchun shunaqa naql bor. Qibti Musa alayhissalotu vassalomga ya'ni qasd qildi, ya'ni bir o'tin masalasida, ko'tarish masalasida o'rtada muammo bo'ldi. Shunda Musa alayhissalom uni urdilar, bir mush urganlarida Qibti o'lib qoldi. Qibtiy bilan Musa alayhissalom o'rtalarida bo'lgan narsa bo'libdi, xolosda. Nargiz bilan urushmayotgan-da, to'g'rimi? Yo, urushyapti-da, balki u kishiga u hammamni hujum qilib qoldi o'zi u kishi. Hujum qilganda o'zlarini himoya qilib o'ldirib qo'ydilar. Ya'ni bir mush urganda Musa alayhissalomni mushidan o'ldi. Endi nima bo'lsa ham deyaptilar. Buni aql Musa alayhissalomni qasddan urmaganlarini kuchlantiradi demoqchi. O'zi Musa alayhissalom tabiatlari shunaqa. U kishi haligi keskin odamlar, yumshoq emaslar. Azro alayhissalom kelganda bir urib ko'zini chiqarib qo'ygan shu kishi. Sahih Buxoriyda bor. Azro alayhissalom kelganlar, sizni joningizni olamiz, jonni ber deganlarida bit turib ko'zlarini chiqarib qo'yganlar. Ko'zlari osilib ketganlar. Alloh taoloni o'ziga borib, bu o'lish xohlamas ekan bandang. Ko'zimni chiqarib qo'ydi deganda Alloh taolo ko'zini to'g'rilab, bor qaytadan o'sha ho'kizni ustiga qo'lini qo'ysin. O'sha qo'lini ostida nechta tuk bo'lsa, har bittasi uchun 100 yildan umr beraman. Yashasa yashayversin. Deydi. Kelib aytganlarida, keyin nima bo'ladi deganda, kelin baribir o'lim desa, bo'lsa hozir ola qol deganda, keyin berganlar. Mana shu hadisni ham tanqid qiladi hadis inkorchilari. Hadis bu sahih Buxoriyda bor. Biz qanaqa javob berishimiz kerak? Men javobini berganman oldinroq. Hozir o'rni kelganda bilib ketaylik. Musa alayhissalom tabiatlari haqida. Musa alayhissalom uyda o'tiribdilar, bir odam kirib keldi. Kirib kelib aytganki, vaqti keldi jonni chiqarib yo'q qilgan. Sen joningni olgani keldim degan. Kelgan odam farishta u, lekin birdan to'satdan uni bilmayapti Musa alayhissalom. Odam deb o'ylayapti. Chunki odam suratda keldi. Qur'onda bunga o'xshagan hodisalar ko'p. Ibrohim alayhissalomni oldilariga 3ta mehmon keldi. Ularni tanimadilar. Va hum lahu munkirun. Bilmadilar, tanimadilar. Keyin buqani so'yib oldiga qo'ydilar mehmondorchilikka. Qarasalar yemi yeyishmayapti. Nima deb o'yladilar? Kelganlarni odam deb o'yladilar. Hayron bo'lib qo'rqdilar, ki nimaga yemayapsizlar deganda, "Vala taxof" dedi. "Qo'rqma, biz farishtalarimiz" deydi. Demak, bu hodisa bor. Payg'ambarlarning oldiga farishtalar odam suratda kelishligi bor. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning oldilariga Dihyatul Kalbi suratida kelardi Jabrol alayhissalom. Dihyatul Kalbini suratida kelardi, odam suratida. Bu Jibril hadisida ham odam suratida kelgan. Sahobalar ko'rgan. Oppoq kiyimli, qop-qora sochli odam. O'sha tizzasini tizzalariga qo'yib o'tirib hadis. 3ta
dinni uchta rukunini aytganlar. O'shatta tasavvufni zikr qilganlar. Demak, bu bor hodisa Musa alayhissalom kelganini farishta deb o'ylamadilar. Jahldorliklari boshqa joyda ko'rinib turibdi. Fawakaza Musa ya'ni u oshpazni o'ldirib qo'ydilar. Ya'ni jahllari tez, qonlari qaynoq. Chunki zulmni ko'ravergandan keyin odamda shunaqa shakllanar ekanda. Fir'avnning zulmini ichida katta bo'lganlar. Shunga to'g'ri gapni bir marta gapiradilar, qabul qilmasa uradilar. Demak, haligi hadisi ham javobi bor, ya'ni aqli yetmagan odam mana hadis inkorchilarining nomardliklari bor. Xuddi hashaviylarning nomardliklari usuli bir bo'lganga o'xshagan. Dahriylarda ham shu nomardlik bor. Mavzuni o'zlarining buzuq falsafalari bilan odamlarga taqdim qilishadi. Yomon holatda taqdim qilishadi, o'zlari tushunmagan va yomon vaziyatda. Keyin shunga xulosa talab qilishadi. U vaziyatni qaytadan o'rganib ko'ring shunda darrov. Hadisni o'zingiz ochib ko'ring matnini, sharhini o'zingiz ko'ring uni. Unda to'ppa-to'g'ri turgan bo'ladi. U buzuq tushuncha o'sha hashaviyning yoki sunnat inkorchisining yoki dahriyning tushunchasi bo'ladi. Hadisda tushunmaydigan narsa yo'q, to'g'rimi? Faqat uning Azroil ekanligini keyin bilganlar, ikkinchi marta qaytib kelganda. Bir odam uyingizga bostirib kelsa, siz ham uni mudofa qilishingiz, o'zingizni mudofa qilishingiz shariat bu. Jihad shunda farz bo'ladi. Va undan tashqari payg'ambarlarga ogohlantirmasdan jonini olgani farishta kelmaydi. Payg'ambar aleyhissalom aytganlar, har bitta payg'ambarga Jabroil Azroil alayhissalom kelib, ya'ni Malakul Maut o'lim vaqti keldi deb birinchi ogohlantiradi. Keyin jonini oladi. Musa alayhissalom buni bilardilar. Birinchi ogohlantirgani kelgan odamni odam suratda ola bir jonimni demaydi u kishi. O'shani ham aytib ketishimiz kerak. Demak, qasddan bo'lmadi u. Mudofa uchun bo'ldi. Ala kulli hal, nima deyaptilar? Nima bo'lganda ham qatga keldik. Xo'p. Inna zallata foil tomonidan zallat tanabbuhga yaqinlashtiriladi, ya'ni ogohlantiriladi. Yoki Alloh taolo tomonidan vahiy bilan ogohlantiriladi. Nima uchun bu zallat sahvan bo'layotgani yoki qasddan emas bo'layotganligi yuzasidan payg'ambarga ergashilmaydi. Payg'ambarga bu zallatda ergashilmaydi. Shuning uchun. Xo'p. Keyin tagida mana sinoska tushiryapti-yu. Sinoskalarni ham qilinglar tarjima. Xo'p. Wa ala hadha kama jaza alayhim al-sallatu yajuzu alayhim al-khata'u wa sahmu bi annahu la yakuna ma'siyatan asla. La hala al-khata'i wa la hala as-sahmi, bal huwa ma'siyatun idha lam yakun khata'u khata'an aw sahman wa ala hadha fala hajata lima naqalna hu 'an al-attari. بل يكفي أن يقال إنهم معصومون لا يصدر منهم ذنب أصلا لا صغيرة ولا كبيرة قبل النبوة وبعدها ولا حاجة إلى قولهم لا عمدا ولا سهما. أنا كردي زمان باشلاند تنقط قبل يعني تختي حاضر mana shunga ko'ra yuqoridagi gaplarga ko'ra payg'ambarlardan zallat qoqilish sodir bo'ladi joiz bo'ladi yajuz alayhim xato va sahv. Ulardan ba'zi narsalarda xato va esdan chiqarish bo'ladi. Lekin shu joyda yana alohida ilova qilib ketaylik, o'sha xato va sahvni ta'rifi bor o'zi. Biz o'ylayotgan oddiy insoniy tushunchadagi xato qoqilish emas u. Ulardagi xatoni ta'rifi afzaldan fozilga o'tish ma'nosida. Bu keladi Qur'on xolisa. Chunki Sahu esti yo'q qilib qo'yishlik, shunaqa ma'nosi bor bunda. Xato bilan sahvni. Ha. Tushunchamizda, misol ro'zada ham keladi-ku. Xato yeb qo'ysa, sahvo yeb qo'ysa, buzilmaydigan holatlar bo'ladi-ku. O'shanda farq qiladi, xato bilan sahvo deyman. Ha. Ularda unaqa ma'noda ishlatilmaydi demoqchimisiz hozir? Yo, ulardagi xatoni martabasini orasida gunoh yo'q. Ma'siyat, ya'ni sog'ira ham, kabira ham ma'siyat yo'q xatoni orasida. Bizdagi xato gunohga ham tushirib qo'yishi mumkin bo'lgan xato. Ulardagi xato yo anaqa bilan to'g'rilanadi shariat bilan yoki afzaldan fozilga, a'lodan savob pastroqga, asvobdan savobga tushishi mumkin.
davomida kelamiz hozir. Xo'p, xato holida ham, sahv holida ham aslan ularga nima bo'lmaydi? Ma'siyat nisbat berilmaydi. Bal huwa ma'siyatun izlam yakun xato aw sahvan. Agar u xato va sahv bo'lmasa, u ma'siyat bo'lish kerak edi. Ala hada fala hajat la manaqanoxan anil attor. Attordan naql qilgan narsamizga hojat yo'q. Qasddan degan gapimizga hojat yo'q demoqlar. Bal yakfi ayyuqola ahli sunnaning mana bu gapi kifoya o'zi. Nima deymiz? Payg'ambarlar ma'sumdirlar. Tamom. Ulardan gunoh aslan umuman sodir bo'lmaydi. Sag'ira ham sodir bo'lmaydi, kabira ham sodir bo'lmaydi. Nubuvvatdan oldin ham bo'lmagan, undan keyin ham xato gunoh sodir bo'lmaydi. Endi o'sha kalomiylarning, usuliylarning gapni ko'paytirgan, manaqa bo'lsa, sahv bo'lsa, amdan bo'lsa, shariatdan oldin keyin bo'lsa degan gaplarga hojat yo'q, deyapti. Qasddan sahvan deyishga hojat yo'q. Chunki li'annahu ha لأنه لا يتصور شرعا أن تكون المعصية سهوا والمراد بالسهو ما يشمل الخطأ أنا انتهى كلام الشيخ بخيت المطيع چونكي شرعا تصور قلنميدي معصية خطأ سهوا قلنسي سهوا برنسان قلسنجس اونه گناه دب تصور قلنميدي يندي پیغمبرلرگه نسبتا بقدر اولا tushunarlimi? Valmuroda bisahvi ma yashmilu xato. Sahu xatoni ham o'z ichiga oladi. Demak, siz aytayotgandek, hozir sahu umumroq ekan, xato xosroq ekan. Har birta xatoni sahv demaymiz, har bir sahvni xato deyishimiz mumkin. Intaha kalami shayx al-Bahit, Bahit al-Muti'i rahimahullohning gaplarini tugadi. Aha. Wa fi hadha an-nasi fawaidun 'iddatu. Fawaidu 'idda. Lakin lam yadhkur ولا غيره ما يسمونه زلة في حق نبينا عليه الصلاة والسلام فهذا لم يوجد. دمك من أبو متن جدكو فايدة لربار لكن أكش خم أكش دم باش خم يعني بدت ذكر قلمة لار يعني زلة نبي صلى الله عليه وسلم نين حق لاردة زلة وش حتى ya'ni qoqilishlikni gunoh qasddan sahv degan ma'noda birma-bir zikr qilib chiqqanlari yo'q. Fa hada lam yujad. Bu topilmaydi ham. Xo'p. Ibrohim Muhid al-Zarkashi hikayatun hadha al-ikhtiyari an adad akhar min al-ulama. Qala rahimahullah ba'da hikayati tilka al-aqwal al-mukhtar imtana'u dhalika 'alayhim annahum ma'sumun min as-saghair wal-kabair jami'an wa 'alayhi al-ustadh Abu Ishaq Sarayini wa Abu Bakr ibn Mujahid ابن فورك كما نقله عنهم ابن حزم في كتاب الملل والنحل وقال انه الذي ندين الله به واختاره ابن برهان في اسوط ونقله في جوز وجيزي عن اتفاق المحققين وهكاه النووي خب توختن يعني بحر المحيط زركشينيكي بو زاتلارني هم تابيله خب حكاية هذا الاختيار عن عدد آخري من العلماء علماء لردن برقنشة لرن عدد لرن باشق علماء لردن كيلترب ايتدلر كي قال رحمه الله بعد حكاية تلك الأقوال يقاردك سوز لرن كيلترب ايتدلر كي مختار تلنجن اختيار قلنجن جب شو امتناع ذلك عليهم وش سحو خطا نسيان زلت گناه همس صغيرة كبيرة برارتسنه payg'ambarlarga nisbat berilmaydi, imtino man qilinadi ularga. Ular ma'sumun minas sag'ir val kabir jami'an. Sag'ira yu kabiraning barchasidan ma'sumdirlar. Tamom. Mana shu gap ustoz Abu Ishoq Isfariyoyiniki ham, Abu Bakr ibn Mujahid bu gapni aytganlar, ibn Furak, ibn Furak Ash'ariylarni haliga aytgan usahlardan. Kama naqalahu anhuma ibn Hazm fi kitabihi al-Milal wa an-Nihal. Milal va Nihalda buni naqlam qilgan ekanlar Ibn Hazm. Ibn Hazm aytgan ekanlarki, innahu allazi nadinulloha bihi. Mana shu bilan Alloh subhanahu va taologa dinimizni amal qilamiz. Shu bilan dinlanganmiz. Dinimiz shunga ko'ra. Ha, mana shu aqidadamiz. Ibn Burhon Avsotda bu gapni ixtiyor qilgan mana shuni. Ma'sum payg'ambarlar. Vajizda muhaqqiqlarni ittifoqi zikr qilingan ekan. Ya'ni muhaqqiq
ahli sunna val jamoaning matni muhaqqiqlari. Ahli sunna bunda ittifoq qilgan. Payg'ambarlarda gunoh, ma'siyat yo'q. Imom Navoviy hikoya qiladilar. Fi zavoidir ravdada muhaqqiqlardan, ha. وقال قاضي حسين في أول شهادته من تعليقه إنه الصحيح من مذهب أصحابنا وإن ورد فيه شيء من الخبر حمل على ترك الأولى أولى وقال قاضي أياض يحمل على ما قبل النبوة أو فعلوه بتأويل وهو قول أبي الفتح شهرستاني وقاضي عياض وقاضي أبي محمد بن عطية عطية المفسر فقال عند قوله تعالى وجعلنا مسلمين عند تفسير آية من سورة البقرة الذي أقول به إنهم معصومون من الجميع وإن قول النبي صلى الله عليه وسلم إني لأتوب إلى الله في اليوم وأستغفره سبعين مرة إنما هو رجوعه من الحالة من حالة إلى أرفع منها لمزيد علومه واطلاعه على أمر الله. خب إمام نووي زوائد روضة دا حكاية قلادة لار محقق لاردان أهل سنانين محقق لارد إمام نووي أجر محقق لاردان رواية قصلار كم بولادة؟ أشعري لار بولادة O kişinin muhakkikleri yani Ahl-i Sünnet'in akide varası İmam Navavi Aş'ariler. Aş'arilerini bugün o şey malum bir adamlar özlerinin tar dairesi bilen üçte meselede dinden çıkan degen gapni tarikat yaptı. Bunu aldığından bilip koyuyla talebelerimiz biz bilip bularga karşı doğru turuşumuz gerek. O şey kelamın nefsi meselesi de Allah-u Alem nüzul meselesi de yine İstiva meselesi de benimce. Aş'arilerini kafirge çıkarış yaptı. Aş'ari kafir bu ise İmam Navavi ketti bulandın azdada. Şu cayda ahli bid'atlarını kıladigen işleri şu. Ben bir cayda şunu eşitip kaldım. Ayeti yaptı. Ne diye, mesela İmam Maturidi bilen İmam Maturidi'nin umumun hürmet kıvı yaptı. Maturidi yaptı. Bilen İmam Buhari'nin akideleri ortasındaki fark. Şunu bugün gaplaşamız diye yaptı da. Dersi boşlaştı ayeti yaptı ki bu meselenin ahamiyeti ne mi için gerek diye yaptı. Şu savallı menge birisi ayeti hemen ki umman ahamiyeti yok. Tuhtar dersi değil mi? Sen kimsen İmam Buhari bile İmam Maturidi'nin ortası ki düşedigen. Bu halkı ne kadar sen başına eğlendirip değil mi? O uşanı okuyan da özünü haşabi üstazlardan şunu okutturup İmam Maturidi'ye hücum kılıç için Buhari'nin arkasına sıkını yaptı. Bikini yaptı. Naturi. Mutlaka gereksiz narsa. Endi ular çıktı mı meydanga? Biz ularga raddiye berişimiz kerak. Çünkü meydanda İmam Maturidiylarning ming yillar mobaynida İslam ümmetini himoyasi uchun turgan zotlar bekorga turishmagan ular. İmam Navaviy muhakkiklardan rivoyat qilyapti. Muhakkiklarni fikrini keltirayotganda nima deydi? Vana ashabuna deganda ham aqidada ash'arilarni aytadi. O'zi ash'ari. Shuni keltirishimiz kerak. Xo'p. O'zini ta'liqida shahodatning avvalida qozi Husayn aytadilar. Innahu sahih min madhhabi ashabina. Bizni mazhabimiz Ash'arilar mazhabidagi sahih gap shu. In warada fihi shay'un min al-khabar. Payg'ambar alayhi salatu vasallamdan yoki dalil nasdan bir narsa bizga rivoyat kelsa. U rivoyatda shay fihi shay degani siz bilan biz tushunmaymiz. O'zi narsa lug'atda. Bu joyda buni nimaga aytibdilar? Masalan, gunoh qildi, xato qildi degan lug'at keldi. Qur'onda keldi, hadisda keldi. Uni nima qilamiz desa, hummila ala tarkil avla. Eng avloni tark qilganga hamil qilinadi. Avloni tark qildi deyiladi. Avlosi eng yaxshisi mana bu edi. Uni bilmasdan payg'ambarga nisbatan sal to'g'rini eng to'g'rini o'rtachini qildi. Asahni o'rniga sahihni qildi. Gap aytiladi. Qozi yoz aytadiki, yuhmalu alama qoblan nubuva. Bunaqa narsalar nubuvatdan oldinga hamil qilinadi. Nima degani bu? Hali shariat joriy bo'lmasdan oldin uni gunoh deb sanalmaydi. Mana shu joyda, ha, mana shu joyda o'sha odamlarni boshini aylantirayotgan xashaviy bugunning xashaviysi. Mana shunga o'xshagan gaplarni o'qib, mana Maturidiylarning matnlaridan o'qiyapti, Ash'arilarning matnlaridan kesib olib kontekstdan.
kesib olib, mana ko'ryapsizlarmi, bular sunnat va kitobni inkor qiladi deyapti. Ular aqlni ustun qo'yadi degan xulosani o'zi chiqaryapti. Vaholanki bu joyda hummila gapi siz haligi so'radingiz aqidada. Ya'ni dalilning qat'iy ma'nosi bo'lmasa, bunaqa masalalarda hamil qilinadi. Chunki payg'ambarga munosib fe'lni biz ma'nosini aytishimiz kerak. Alloh taolo haqida kelgan oyatlarda ham Allohga munosib bo'lgan lug'atni aytishimiz kerak. Chunki dalil Qur'on oyati o'laroq rivoyat jihatidan mutawatir, lekin ma'no jihati qanaqa bo'ladi? Zonniy bo'ladi. Nargi ma'noga ham bursa bo'ladi. To'g'rimi? Istavoni nechta ma'nosi bor? Bir dona ma'nosi yo'q. Ba'zilar 10 dan oshiq deydi. 10 dan oshiq ma'no dalolati nima deyiladi? Zonniy deyiladi. Dalolati zonniy degan gapni, hummila degan gapni bugungi kunda xashaviy aytayaptiki, mana sunnat bilan Qur'onni inkor qilyapti deyapti. Bu fahm uni fahmi va noto'g'ri fahmi. Shuni ham o'zingizlarga yaxshi qoida qilib olinglar. Qur'oni Karimni albatta biz mutawatir deymiz. Mana bular Ash'ariyning sohiblari, Ash'ariy mazhabining katta ulamolari, ahli sunnani ulamolari. Payg'ambarlarga nisbatan ularni xatoda, nuqsonda ayblayotgan xashaviylar, zohiriylar, bir qancha odamlarni aytayaptiki, "Yo, sizlarning gapinglar xato." Gunoh lafzi yuqorida nima deyildi? Majoz kelishi mumkin yoki hummila, boshqa ma'noga hamil qilishi mumkin yoki tarkil avloga hamil qilishi mumkin yoki nubuvvatdan oldinga hamil qilinishi mumkin. Yoki aw fa'aluhu bi ta'wilin, payg'ambarlarda ham ijtihod maqomi bor. Bir ishni tepasida turishibdi-da, ta'vil bilan bu bundan to'g'ri bo'lsa kerak deb qilgan. Faqat shunda xato bo'ldi deyiladi. Abul Fath Shahristoniyning gaplari ekan, Qozi Iyozning gaplari ekan, Val Qodi Abu Muhammad ibn Atiya mufassir faqala inda qawlihi ta'ala. Alloh taoloni va ja'alna muslimayni, bizlarni muslim ikkalamizni musulmonlardan qilgin degan oyatni tafsirida aytgan ekanlarki, Baqara surasi ekan, innahum ma'sumuna minal jami', bizni gunohlardan ma'sum salomat qilgin degan ma'noda tafsir qilgan ekanlar. Xo'p. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning men har kuni Alloh subhanahu va taologa 70 marta tavba qilaman degan hadislari. Tavba nimadan bo'ladi? Gunohdan bo'ladi. Payg'ambar alayhi salomning gunohlari yo'q. U zotga nisbatan tavba qanday aytiladi desa, buni sharhida aytgan ekanlarki, bu payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning bir maqomlaridan ikkinchi yuqoriroq maqomga o'tishlariga aytilar ekan. Payg'ambar alayhi salatu vasallamning ilmlari, u kishiga Allohning amri, ittilosi, Alloh taolo u kishiga har kuni o'zlariga nisbatan vahiy bilan quvvatlab turibdi. Har kuni oyat nozil bo'libdi. Har kuni vahiy, hadislar ham vahiy, dinga tegishli vahiylar. Bunaqa vaziyatlarda u kishida har kuni yangitdan nima maqom hosil bo'libdi. Kechagi payg'ambarning ya'ni hali nubuvvat kelmasdan oldin turgan payg'ambarning vahiy kelgandan keyingi maqomi bir xil bo'lmaydi. Vahiy keldi. Makka davridagi payg'ambar alayhi salatu vasallamning maqomi bilan Madinadagi maqomlari bir xil bo'lmaydi. Nabiy sallallohu alayhi vasallam ettilab bomdodda o'qiganlaridan keyin to'xtongacha bo'lgan maqomlari bir xil bo'lmaydi. Har kuni 70 pog'ona nima bo'lar ekanlar? Ko'tarilar ekanlar demak. Bir maqomdan ikkinchi maqomga rujuularini tavba deb aytalar ekan payg'ambarga nisbatan. Wa huwa yatub ayt o'qing. Wa yatubu minal manzilati al-ula ila al-ukhra. Ana. Birinchi manziladan ikkinchi manzilaga o'tishga tavba derkanlar, ha? Tavba huna lug'aviyatan. Lug'aviyatan. Zarkashiy va Ibn Atiya gaplari ekan bu. Bu joydagi tavba payg'ambar alayhisalom men tavba qilaman deganlar lug'aviy ma'noda. Ya'ni shar'iy ma'nodagi emas. Tushundingizmi? Xo'p. Odam alayhisalom degan gaplarida ham ta'rif qilinadi. Ha, keladi u ham. Unga alohida kelamiz. Ha. Tawbatul lug'aviyatu fasaraha al-Attar fi hashiyatihi fa qala hiya mujarradur ruju'i li ruju'ihi sallallohu alayhi va sallam. Min kam milin ila akmal. Misabi tazayudin. Tazayuda? Misabi tazayudi. Tazayudi. Evet. İzah edelim. Evet, bu doğru.
فواضله وفضائله. واطلاعه على ما لم يكن اطلع عليه قبل. أنا اطلعت كنا كنلار. توبة لغوي والتوبة اللغوي فسرها الأطار في حاشيته. وزلرنا حاشية لاردة توبة لغوي توبنا تفسير قوية كنلار كي و مجرد الرجوع قايتشن اوزي يعني رجوع bir narsadan ikkinchi tomonga qaytishlikni ayni o'zi. Buni Nabiy sallallohu alayhi va sallamga nisbat berilganda komildan akmalga qaytlayaptilar. Yanada kamolatga o'tayotganlari uchun avvaliga komildagi maqomlariga istig'for aytayaptilar. Tushunarlimi? Bisababi tazayid fawadilihi va fadailihi. Fawadil va fazilatlarining ziyoda bo'lib borayotganligidan. Shuning uchun birodarlar anaqa qiladiki, masalan deylik, Nabiy sallallohu alayhi va sallamga namoz, roza, zakot to vafot etgunlaricha hukmlari, o'qilishligi, ko'rinishi o'zgarib borganligi va eng oxiridagi ko'rinish eng afzal, eng akmal ibodat ekanligiga dalillardan bittasi bu. Tavba qilardim degani avvalgilaridan keyingisi afzalroq, komildan akmalroq. Komiliga istig'for aytarkanlar, demak kuniga boshqa rivoyatda 100 marta kelganda, bu yerda 70 ta ekan. Kuniga 100 pog'ona ko'tarilar ekanlar. Vahiy bilan quvvatlanar ekanlar. Demak, juda katta fazilat, ha? Xo'p. Oldin ittilo, ya'ni oldin o'zlariga oydin bo'lmagan narsadan istig'for aytib, oydin bo'lgan narsaga hamd aytib ko'tarlar ekanlar ya'ni. Xo'p. Qolat tajus sulki fil ibhal ibhaj. Wal ladhi naqtaruhu nahnu wa nadinu Allah ta'ala bihi annahu la yaslu anhum dhanbun wa la saghir la saghirun wa la kabirun la 'amdan wa la sahwan wa anna Allah ta'ala nazzaha dhawatahum ash-sharifata 'an sudurin naqaisi wa hadha huwa i'tiqadun اعتقاد والدي اعتقاد والدي أحسن الله إليه إلى آخر كلامه وفيه حكاية هذا الاختيار عن بعض من تقدم تاج الدين سبكي إبهاج دا ايتدلر كي والذي نختاره نحن بس تلغن بس اختيار قلغن والله سبحانه وتعالى شبلن دين لنغن يعني اعتقاد قلغنمز نرسى شكي پیغمبرلردن gunoh kichik bo'lsin, katta bo'lsin, sodir bo'lmaydi. Qasddan ham bo'lmaydi, sahvan ham bo'lmaydi. Alloh subhanahu va taolo ularning zoti shariflarini bunday nuqsonlardan poklagan. Munazzah ushlagan. Hada huwa e'tiqodi validi. Bu mening bobomning ham e'tiqodi. Alloh subhanahu va taolo u kishiga go'zal muomala qilsin. Voy, kalomining oxiriga shu gapni gapirgan ekan. وفيه حكاية هذا الاختيار عن بعض من تقدم. خاب وقي. وقال الشهاب الكبراني في الدرر اللوامع هو الذي عليه نحيا وعليه نموت إن شاء الله تعالى. خاب الشهاب الكبراني الدرر اللوامع دعيت كنا كنلر كي مانا شو پیغمبر لرنين عموما گناه قلمس لكلار حق داگه اعتقاد مانا شو اعتقاد تبز يشايمز İnşallah mana shu e'tiqodda vafot topamiz. Bundan o'zgarmaymiz. Abdulloh Molik yozmayapti shartmi? Davomiymi? Ha, Abdulloh Davomiy. Balki. Zamoni kitob. Jarayonlar. Xo'p, ketdik. Va aqdamu man ra'aytuhu nas ala ismati nabiyina alayhi salatu vasalam min az-zunubi kabiriha va sagiriha al-imam Abu Hanifa rahimahullohu ta'ala faqad qala fil fiqh al-akbar من شرح علي عليه ولم يرتكب صغيرة ولا كبيرة قط. خب نبي صلى الله عليه وسلم نين پیغمبرمز صلى الله عليه وسلم نين گناهلردن پاك اکرلر کتسی کچکلگی kichigidan ham pok ekanliklari haqida bir matnni keltiraman. Ko'rgan matnimni. Bu qaysi matn? Imom Abu Hanifa radhiyallohu anhu ning Al-Fiqhul Akbar matnlariga Ali ul-Qori rahimahullohning yozgan sharhlaridan. Ali ul-Qori aytadilarki, payg'ambarlardan sag'ira ham
kabira ham hech qachon qattu sodir bo'lmaydi. Ularda tarkib topmaydi. Mana shu gap ham demak Maturidiylarning gapi bu. Biz Maturidiymiz, Aliyul Qori Maturidiylarning imomlaridan. Bu kishi Hashaviylarga qarshi chiqyaptilar. Hashaviylar gunoh nisbat beradi. Hozirgilar ham beradi. Yaxshilab surishtirib yuring, payg'ambarga gunohni nisbat berib, Qur'ondan dalil sifatida zambikni keltirishadi. Va asa adamu robbahu fagovani keltirishadi. Ular lug'aviy, ya'ni lug'aviy istilohni shar'iy istiloh deb tushunmagan odamlar. Ba'zan lug'aviyni hali yuqorida aytganimizdek, muqtazoi holga qarab ma'no aytiladi. Hammat bilan hamma bir xil. Yusuf alayhissalotu vasallamga ham zinoni xohladi deb bo'lmaydi. Lekin hammatga zinoni xohladi deb ma'no beriladi. Hashaviylar shunaqa. Demak, hashaviylarning turli xil razolatlaridan va turli xil islom ummatining asli aqidasiga xuruchlaridan himoya qilgan zotlar mana ma'lum bo'lyapti, kitoblarni o'qiganingizda ko'rinyapti, Ash'ariy Maturidiylar chiqqan. Ular bo'lmaganda edi, bular hozirgacha payg'ambarlarni o'sha eski Isroiliyotda bo'lgan gaplari, Lut alayhissalomni o'zini qizi bilan zino qilganlikda ayblagan dushmanlar bor. O'sha toshboron bo'lgandan keyin xalq qolmagan, ilochsiz Injilda bor. Ilochsiz bola ko'paytirish uchun Lut nimish ichirib mas qilib qo'yganimish, keyin qizlari u bilan yotib bola paydo qilganimish. Bular o'sha e'tiqod payg'ambarlarda ham gunoh sodir bo'lishi mumkin degan e'tiqoddan kelib chiqqan razolat bu. Hozir hashaviylar buni aytmasligi mumkin chunki razolatligi aniq. Lekin qo'yib bersangiz payg'ambarni gunohga nisbat berish oqibatida o'sha hikoyalar to'g'riga chiqib qoladi. Maturidiylar aytadiki, "Yo'q, bu mumkin emas, to'g'ri emas" deydi. Xo'p. Kamana qolal Alaul Bukhari fi sharhihi ala usul al-Bazdawi an al-Imam Abi al-Hasan al-Ash'ari qalahu laysa ma'na zallati annahum زالوا عن الحق إلى الباطل وعن الطاعة إلى المعصية ولكن معناها الزلل عن الأفضل إلى الفاضل والأصغب إلى الصواب وكانوا يعاتبون بجلال قدرهم ومنزلتهم ومكانتهم من الله تعالى أنا علاء البخاري رحمه الله أصول البزدوي دعيت دلار بكش إمام حسن الأشعري رحمه الله تن رواية قلبيت دلار إمام Al-Hasan Al-Ash'ari rahimahullah aytadilarki, zallat qoqilishlikning ma'nosi laysa anil haqq ila al-batil, ya'ni haqdan botilga qoqilib ketish emas. Haq yo'lda edik, botilga o'tib ketdik emas payg'ambarni, payg'ambarlarning maqomida. Yoki to'atdan ma'siyatga o'tib ketish emas. Itoat qilib turganida birdan ma'siyatga tushib ketish emas. Lekin ma'no Zalalning ma'nosi afzaldan fozilga o'tish. Eng afzal ishtirodi salmundorog'iga o'tib qolishdi. Eng savob ishtirganida savobni o'ziga o'tib qolishdi. U ham savob o'zi. Va kanu yu'atabuna bi jalali qodrihim. Ularning qadri ulug'ligi uchun bu ma'noda ular itob qilinadi. Ular asvobni topishligi kerak edi. Ular afzalni topishligi kerak edi chunki vahiy bilan quvvatlanib turganligi ularning qadri edi, manzilasini ulug'ligi edi. Ularga bu vahiyning quvvati bilan eng to'g'rini topishlik majburiyati bor edi. Shuning uchun afzal qolib fazilatni topganligi sababli itob qilindi ularga. Payg'ambar alayhisolatu vasallam mushriklar bilan o'tirib ularni dinga da'vat qilib tursalar, kim keldi? Abdulloh ibn Ummi Maktum keldilar. Kelgan paytlarida u kishi ko'r, ko'zlari ojiz. Ya Nabiyalloh, allamani mimma allamakalloh deb baqirib keldi. Ularga dinni da'vat qilib turgandilar, mushriklarning kattalariga. Ular biroz moyilan bo'lib turgan edi. Endi iymonga kelish ehtimoli bor bo'lib turgan edi. Uni kelyotgani biroz bu kishini din yo'ldagi da'vatlariga xalalga o'xshab tuyuldi. Shunda yuzlarini biroz ya'ni abas qildilar. Ha? Payg'ambarning axloqini go'zalligini qarang. Yuzlarini burishtirganliklari anaqa ko'rmas edi. Ko'zi ko'r odam edi uni. Lekin Alloh taolo ko'rib turgan edi uni.
Bu afzal edi yani. O'sha kelgan odamga dinni ta'lim berish afzal edi. Payg'ambar aleyhissalom afzaldan bu tomonni tanlab qo'ydilar. Mana bu holat. Ya'ni ularni ham dinga da'vat qilayotgandilar, ularga menga 3-4 so'm pul beringlar demayotgandilar. Ularga meni qo'llab-quvvatlanglar demayotgandilar, dinni da'vat qilayotgandilar. Lekin dinni da'vat qilishlikda afzal nima ekan? Dinni xohlaganga da'vat qilinadi. Ya'ni xohlab o'zi itoat qilmoqchi bo'lganga. Dinni qasddan inkor qilib turgan, usti yuzdan kulib turgan, diningizni masxara qilib turgan odamlarga borib dinni da'vat qilinmaydi. U afzal emas u. Afzal xohlayotgan odamlarga. Mana ko'ryapsizmi shu payg'ambarlarga nisbatan shunaqa ekan. Imom Ash'arilar shuni aytibdi ekanlar. Manzilalari, makonalari Allohning huzurida ulug' bo'lganligi uchun shuning uchun itob qilinishadi. Xo'p. ومثله في شرح باب رقيع على البزدوي بل زاد ما هو أجمل من هذا قال إن ذكر العصيان لم يكن مقصورا للذكر بل لإظهار الاجتباء بعد ذلك كما قال الله تعالى أستعيذ بالله ثم اجتباه ربه لنعلم أن معاملة الله مع الأنبياء على خلاف معاملته مع سائر العباد ها أنا Bobartini Bazdaviyga yozgan sharhida bundan ham chiroyliroq bir narsani ziyoda qilgan ekanlar. Aytgan ekanlarki, "Inda zikral isyon lam yakun maqsudan bi zikri." Isyonni zikr qilishlikda, masalan, Odam alayhi salatu vasallamga isyon zikr qilingan, "Va asa adamu robbahu fagawa" kelgan. Isyonni zikr qilishda maqsud Ya'ni lam yakun maqsudan bi zikri. O'sha zikrni o'zidagi isyon maqsad emas. Balki u kishini, u zotni Alloh taolo o'zi alohida tanlab olganligi uchun o'sha tanlanganlikka munosib ish bo'lmaganligi xolos. Tanlagan, men tanlab oldim seni. Senga ishongandim men degandan keyin bo'layotgan hodisa u. Tushunyapsizmi? Mana xuddi Alloh taolo aytayaptiki, summa jitabahu robbuhu. So'ngra Alloh taolo u kishini ijtibo qildi, ya'ni tanlab oldi. Tanlab, poklab, boshqalardan ko'ra alohida muomala qilishlik uchun tanladi ma'nosi bor. Biz bilishimiz kerakki, Alloh subhanahu va taolo payg'ambar alayhi salatu vasallamlarga qiladigan muomalasi boshqa bandalar bilan qiladigan muomalasiga o'xshamaydi. Xo'p. Ola hajata ba'da zalika ila hikayati tilka al-aqwali wa munaqashatiha wa raddiha. Bo'ldi, yuqoridagi gapni endi aytdilar, ya'ni yuqoridagi kalomiylar, usuliylar birinchi ma'noda xato, sahv, buni bundan ma'nosi bor, buni bundan ma'nosi bor degan gap kerak yo'q. Demak, umumiy xulosada biz ularni munoqashasiga, raddiyasiga kirishimiz shart emas. Biz ahli sunna o'laroq nima deymiz? Payg'ambarlar ma'sumdirlar. Xato, gunoh katta, kichik, qasddan, sahvan amdan qilishmaydi hech qachon. Bularning barchalari payg'ambarlarga nisbatan ta'vili bor. Yoki ularga nisbatan shariatdan oldin bo'lgan degan gapi bor. Yoki ular afzaldan fozilga o'tdi degan gapi bor. Payg'ambar alayhisalom tavba qildim deganlari bir manzildan ikkinchi manzilga ko'tarilishdagi ta'rif u. Va bir ma'noda bizga tarbiya ham bor. Bizga nisbatan biz kuniga shuni istig'for aytishimiz, tavba qilishligimiz. Shuni tavbani tilda emasligiga dalilan bor. Ya'ni payg'ambar alayhi salatu vasallam kuniga 70 marta tavba qilardim, deganlarini biz qanaqa foyda olamiz desa, biz ham kuniga necha marta sunnat tark qilyapmiz. Har tark qilingan sunnatga istig'for aytilsa, o'sha sunnatni o'rniga keltirish bilan o'sha tavbadan ko'rsatilgan dars bo'ladi. Masalan, ertalab turdingiz, Alhamdulillahillazi ahyana ba'dama amatana va ilayhin nushur. Birinchi duo, to'g'rimi? Birinchi duo. Eng birinchi sunnat nima kim biladi? O'rnidan turganda. Birinchi ishqalash yuzini. Ko'zni ishqalash. Uyquni qochirish. Bu ham sunnat. Shu sunnat tark bo'lgani uchun bitta istig'for. Astagfirullah. Shu sunnat tark qildim deb. Duoni o'qish sunnat. Tark qilsangiz, bu ham bitta istig'for. Endi ba'zilar bomdakda uxlab qoladi. Unga bir 15 ta istig'for ketadi. Misol uchun. Bo'lmasa bo'ladi shu kungacha. Xo'p. Odam alayhissalomni demay o'sha o'zi yeb qo'yganlarni nima deymiz shunga? Sahvon deymizmi? Uni ham afzaldan fozil deymiz. Chunki abadiy qolish xohladilar o'sha Allohni muqarrab bandasi bo'lib qolish xohladilarda. Chunki va mulkin la yabladi deydi shayton.
o'shani yesang dedi, hech qachon zoil bo'lmaydigan mulkkaga bo'lasan dedi. Insoniy tabiat bilan bo'ldi. Nimaga aslan qozmaydi? Chunki Alloh taolo qaytargan-ku buni. Sol berishsa, Alloh qaytargan. Nimadan? Yeyishdan. Yeyishdan qaytargan, nimaga qoz deyapsiz? Ijtihodda endi masalan, ijtihod. Odam alayhis solatu vassalomga o'sha narsani qaytarilishligi gunoh, shirk masalalarida deb tushunmagan bo'lishlari mumkin-da. Xo'p. Nima savol bor? Namozga tegishli. Tashahhudda o'tirishlikda qo'l shu tizzaga qo'yib turishlik kerakmi yoki o'z holatida deyilganki, ana ikkita holatida namozda o'sha holatda turishlik kerak, ya'ni sajda bilan rukuda. Qo'lni o'z holati mana bu holatda o'z holatda turishlik kerak deyilgan hadisda bor. Sajdada yumiladi. Ha. Rukuda mana bu holatda. Qolgan holatlarda o'z holida turishlik kerak degan hadis. O'z holda barmoqlar haqida kelib ketadi. Barmoqlar. Shunda mana qo'lni tushirib turishlik aytilmagan-a unda? Yo'q, qo'llarni yopishtirib turmaslik aytilgan. Yopishtirib turmaysan deyapti. Xo'p. Qo'lingizni mana shunda qo'ysangiz qanday turadi qo'l? Shunda turaveradi. Faqat tizza maqomi tizzadan tushib ketmasligi, undan uzayib ketmasligi. Ba'zi asarlar bor. Tushib ketgan bo'lsa og'ritib tortadi, chiqib ketgan bo'lsa og'ritib kesadi deganga o'xshagan asarlar bor-da. Na bor-da? Xo'p. Ustoz, o'sha rasulohni sallallohu alayhi vasallam zararidan barmoq osilib turganligi to'g'risida rivoyat bor ekan. Qaysi? Rasulohni osilib turgan barmoq. Tizzadan pastda turganimi? Bo'lishi mumkin. Bizda endi o'sha bizning mazhabda o'sha anaqa bor. Tizzadan o'tib ketmasligi kerak. Bu ham rivoyati bor-da, rivoyatlarni endi usul qoidasiga ko'ra olishadi. Hali yuqorida aytganimizdek ma'sumlik to'g'risida hali kelsa kerak, bunda ham balki uzun suhbatlarda ham ko'p gapirganlar. Avvoma hafizahulloh ijtihodlarni ham ma'sumiyati tan olishimiz kerak. Ya'ni payg'ambarlarning ma'sum, gunohdan xoli ekanliklari ilohiy vahiy bilan quvvatlangan. Ijtihod mujtahidlarning ma'sumiyati bo'lsa, bu zaruriy yuzasidan. Chunki Alloh taolo inna nahnu nazzalna zikra va inna lahu lahafizun dedi. Shu kunga qadar shariatning muhofazasi kimlar ustida keldi? Mujtahidlar ustida keldi. O'sha oyat zarurat yuzasidan shularni ko'rsatadi. Shu mujtahid ulamolarni ko'rsatadi. Agar mujtahid ulamolarni xatoga nisbat berilsa, bugungi ba'zi xashabiylarga o'xshab, unda o'zi ichayotgan buloqni bulg'alash bo'ladi. O'zi o'tirgan shoxni kesish bo'ladi. Qaytadan boshlash kerak. Qur'onni hammasini qaytadan o'rganib, qurt hadisni hammasini olib kelib, yangitdan bir narsa topish kerak. Bu juda ham qiyin masala. Endi uni ma'sumiyatiga to'g'risini topishligiga dalil kafolat ham yo'q. Mana shu jihatdan, ya'ni mujtahidlarni xato qilishligi ehtimoli bor deymiz. Lekin xatoni haligi ma'noda aytamiz. Ummat jam bo'lib xatoga ketmaydi. Mutlaq zalolatga ketmaydi. Nabiy sallallohu alayhi vasallam nima dedilar? Ummatim la tajtami'u ala ad-dalala dedilar. Zalolatda jam bo'lmaydi. Mana shu ma'sumiyatning dalili shu. Ma'sumiyat payg'ambarlarga nisbat berilgan ma'sumiyat emas. Ummatni mutlaqo hammasi adashib ketmasligiga dalil bu. Shuning uchun mujtahidlarni himoyasi shuning uchun lozim bizga. Shuning uchun lozim. Mujtahid kim bo'pti? Dinman gapiraveraman. Xohlagan ishimni qilaveraman, arab tilini bilmasam ham, hali unisi chiqib, hani bunisi hali otarchisi, hali qotarchisi chiqib turib gapiraverishlik to'g'ri emas. Buni himoyasi lozim. Islom ummati shuning uchun jon kuydirishi kerak. Shuning uchun o'sha qadimgi ulamolar kim Muhammad G'azoliynimi? Mazhabsizlik jahannamga qo'yilgan ko'prik degan ma'noda. Yo, Butiyniki boshqa. Imom Kavsariyniki. Imom Kavsariyni ham shunaqa kitoblari bor. Butiyniki eng xatarli bid'at deganlar u kishi. Eng xatarli bid'at. Nima uchun? Chunki ummat shu karvonga qo'shilib najot topyapti. Bu karvonni endi hammasini chekaga surib tashab, 100 yil bo'lib bo'lmagan odamlarni gapiga kirsangiz, uzoqqa borib bo'lmaydi. Borib bo'lmaydi. Keyin ulamolarni xuddi xoroz urushtirgani singari urushtirishga hech kimga haqqi yo'q. Imom Buxoriyning aqidasi bilanmish, Imom Maturidining aqidasini solishtiramizmish. Sen kimsan? U bu savolni oldin hal qilish kerak. Ular haqida mavzuga kirishdan oldin. Sen kimsan? Atrofingda 5 ta odam to'plab olgan, noma'lum uchar jismsan.
Bir qarasa Saudiyada turasan, bir qarasa Turkiyada turasan. Biror ummat senga ergashib najot topganini hali tarix ko'rgani yo'q. Hali umring, hayoting seniki tirik. Hali bu qanday holda o'tadi bu? Hali iymonini o'zi himoya qilib o'ta olaydimi u hali? So'roq narsa, to'g'rimi? Qana qilib bu Imom Buxoriy bilan Imom Moturidiyni o'rtasiga tushib olib, bu undoq, bu bundoq deydi. Bunaqa sharafsizlik, bunaqa tajovuzkorlik yaxshi emas. Buni yaxshi bilishimiz kerakmiz. Imom Buxoriylar ketdi. Hayotda diniga, islomiga amal qilib, ummatni ichida nom qozonib bo'ldi bular. Imom Buxoriyga kim til tekkissa, tili uziladi. Imom Moturidiylar ketdi. Zamonasida 1000 yillar mobaynida mudofa uchun eng katta askar bo'ldi bular. Agar ular tirik bo'lganda edi, biz indamasdik. O'zlari bordi, borib so'rab oldi dedik. Ular o'tib ketdi. Ularni mana hajidagi musulmonlar nima qiladi endi? Hamma narsani otib yuboradimi? Ibn Hajar Asqaloniyni yo'qqa chiqaramizmi? Ali al-Qoriyni yo'qqa chiqaramizmi? Nasafiylar hammasi adashgan deymizmi? Nima bo'ladi endi? وما بال القرون الاولى فما بال القرون الاولى oyatini misol qilishadi mana shu gapga. Fir'avnning e'tiqodini bizga nisbat berishadi. Fir'avn Musa alayhisalomga ergashmaslik uchun bu gapni gapirdi. Biz o'rtada dalil bilan gapiryapmiz. Buni mutlaqo bir-biriga aloqasi yo'q. Xo'p, yana nima gap? Tarjima bo'lyapti. Tezlatinglar buni, anaqa ham qilishimiz kerak. Tezlatib biz va'da berib qo'ydik anu zikr ahlidan so'rangi. Buni tezda tugatib chiqarishimiz kerak ekan. Nomi o'tgan, zikri o'tgan zotlarning eng kamida tug'ilgan yili, vafot etgan yili, mazhabi, mavqifi to'g'risida aytib ketinglar. Ha, sinusga qilib ketinglar. Kirilcha yozasizmi, lotinchami? Hozircha aralash, hozir bitta programmaga kirib qo'yamiz. Oyatlar bor-ku. Ular kirilchida. Chiroyli qilinglar-da, xullas. سبحانك اللهم وبحمدك نشهد ان لا اله الا انت ونستغفرك ونتوب اليك واخر دعوانا ان الحمد لله اللهم علمنا بالعلم وزيننا بالحلم واكرمنا بالتقوى واجعلنا بالعافيه صلى الله على نبينا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين برحمتك يا رب رحمن صلى الله السلام عليكم ورحمه الله وبركاته خب bugungi suhbatimiz yakunlandi, darsimiz bir soatdan o'tib ketib qoldi. Alloh nasib qilsa, seshanba, juma kunlari shundan keyin shu darslarni davom ettiryapmiz, vaqti borlar, bemalol. Ozon aytdim xuftonga? Bizda aytdi. Bizda aytmadi? Inshaalloh fiqhul akbar darslarimizni ham davom ettiramiz. Buguncha shu bilan to'xtatamiz. Ajratgan vaqtingizlarga Alloh subhanahu va taolo o'zi talaba ilmiga beriladigan ajrlarni ato qilsin. Subhanakallohumma va bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta va astagfiruk va natubu ilayk va akhiru da'vana anil hamdulillahi robbil alamin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.